Assalomu alaykum. Siz O'zbekiston tarixi telekanalida Etno ko'rsatuvini tomosha qilyapsiz. Aziz teletomoshabinlar, turkiy xalqlar tarixini yoritib borishda davom etamiz. Bugun Hindistondagi turkiy xalqlar haqida bir qancha qiziqarli ma'lumotlarni sizlarga havola qilamiz. Albatta, buning uchun studiyamizga ekspertlarni taklif qilganmiz. Tanishing. Farhod Maqsudov. O'zbekiston Respublikasi Fanlar Akademiyasi Milliy Arxeologiya Markazi rahbari, tarix fanlar doktori, ko'plab xalqaro arxeologik ekspeditsiyalar ishtirokchisi, turkiy xalqlar tarixi, tili, madaniyati va genetikasi bo'yicha mutaxassis. G'aybulla Boboyorov. O'zbekiston Respublikasi Fanlar Akademiyasi Milliy Arxeologiya Markazi yetakchi ilmiy xodimi, tarix fanlar doktori, numizmatika bo'yicha xalqaro toifadagi mutaxassis, turkiy xalqlar tarixiga oid ko'plab maqolalar muallifi. Xush ko'rdik studiyamizda aziz ekspertlar. Umuman aytganda juda ko'pchilikni Hindiston deganda ko'z oldiga o'sha oltin va fillarga boy bir sehrli o'lka ko'z oldiga keladi-da. Yana o'sha UNESCO ro'yxatiga olingan betakror Toj Mahal majmuasi. Umuman Hindistonni Boburiylar sulolasidan ayro o'rgana olmaymiz. Vaholanki undan ancha avval ham u yerda turkiy sulolalar mavjud bo'lgan, to'g'rimi? Farhod aka, umuman olganda Janubiy Osiyo va O'rta Osiyoning qadimdan qanday aloqalari bo'lgan? Genetik arxeologik tahlillar bizga bu haqda nima deydi? Yevrosiyo qitasida keng qilib olganimizda umuman madaniyatlar paydo bo'lishi bu insonlik Afrikadan tashqariga chiqqandan keyin boshlangan. O'sha Galatsen degan davr boshlanganda 10,000 yil oldin. Bugundan 10,000 yil oldin o'z Afrikada paydo bo'lib, shakllanib, keyin O'rta Sharqqa keladi. O'rta Sharq shu hozirgi Iroq hududi asosan. Suriya, Isroil, Yordaniya, Iroq hududi. Iroqdagi Dajla va Firot daryolari qirg'oqlari. Shuni ikki daryo oralig'i ham deyiladi. Shu yerda ilk madaniyat rivojlana boshlaydi. İlk madaniyat deganda insonlar ko'chmanchi ovchilik, termachilikdan endi dehqonchilikka, o'troq hayotga, chorvachilikka o'tadi. Shundan keyin ular bu yerdan ikki daryo oralig'idan, boshqa so'z bilan aytganda Mesopotamiyadan o'zlariga qulay bo'lgan, o'zlari o'rganib qolgan iqlim bo'ylab dunyoga tarqala boshlaydi. Tarqala boshlaganda sharqqa ketgan guruhlar uchun ilk hudud Eron, undan keyin Hindiston bo'ladi. Eron orqali Hindistonga o'tadi. Eron va Hindistonda ilk sivilizatsiyalar paydo bo'lgandan keyin bu yerda O'rta Osiyoda ham, bizning hududimizning janubiy qismlarida Afg'onistonga chegaradosh, Eronga chegaradosh Janubiy Turkmaniston, Janubiy O'zbekiston, Janubiy Tojikiston qismlarida ilk sivilizatsiyalar paydo bo'ladi. O'rta Osiyoda ilk shakllangan sivilizatsiyalar ular ham dehqon, o'troq sivilizatsiyalar bo'lgan. O'rta Osiyoning janubidagilar. Bevosita Hindiston va Eron hududida shakllangan sivilizatsiyalar bilan aloqalar bo'lgan, to'g'ridan-to'g'ri. Hindistonda shakllangan ilk o'sha o'troq yirik sivilizatsiyaning nomi Harappa deyiladi. Harappa madaniyati o'sha bizdagi Baqtriya Marg'iyona arxeologik kompleksi sivilizatsiyasi bor. O'rta Osiyoni O'zbekiston qismida biz Sopolli madaniyati deymiz. Shular bilan aloqalari bor. Aloqalari haqida arxeologik topilmalar isbotlaydi buni. Guvohlik beradi. To'g'ri. Lekin Hindistonda u sivilizatsiyalardan oldingi eng qadimgi o'sha ana mehrgar, u paytda Pokiston bilan Hindiston, Bangladesh hammasi bitta joy. Hozir 3 davlatga bo'linib ketgan bo'lsa ham, aslida madaniy jihatdan yaxlit bir butunlik tashkil qilgan u paytda. U yerga Hind Avrupa tillarida so'zlashuvchi qavmlar ko'chib boradi. Mana nima uchun dunyoda eng yirik til guruhini oilasini Hind Avrupa deyiladi. Hind Avrupa nima? Bir tomondan Hind tili Sanskrit eski, ikkinchi tomondan Yevropa tillari. Yevropa tillari bilan Hind tillari o'rtasida yaqinlik bor ekan. Hind Avrupa tillari birligi deyiladi.
ular qadimda bitta joyda yashagan. Undan keyin tarqab ketgan. Bir qismi Yevropaga, bir qismi Hindistongacha borgan. Hindiston, Eron. U nima haqida gapiradi? Hind Avropa tillari bular hozirgi, bugungi o'sha Urdu tili, Pokistonda, Hindistonda rasmiy til darajasi ko'tarilgan. Bizda O'rta Osiyoda tojik tili, Eron tili, Erondagi fors tili, fors tili. Mana bizning shimolimizda butun slav tillari, ayrim Baltiq bo'yi tillari, Yevropaning aksariyat tillari, aksariyat hammasi bir ikkita tildan tashqari Hind Avropa tillari. Bularda qadimda tilini shakllanishi bitta nuqtada bo'lgan. Buni tilshunoslar aytadi. Keyin tarqalib ketgan. Demak, hindlar bir tomondan tojiklar, bir tomondan eronliklar Yevropa xalqiga yaqin, genetik qarindosh bular. Bular tili bir chunki. Tili bir bo'lgan bir paytlar. Endi genetik tadqiqotlar buni ko'rsatib beradi. Aniq aytib beryapti hozir. So'nggi izlanishlar natijasida ilk Hind-Avropa tilini proto tilida eng qadimgi arxaik tilida so'zlashuvchilar Janubiy Rossiya, Janubiy Ukraina, Shimoliy Qora dengiz bo'ylarida yashagan katta yirik guruh aholi bo'lgan degan xulosani chiqarib beryapti. Arxeogenetika, ya'ni paleogenetika. Arxeologik qazishmalarda qadimgi qabristonlarda Hindistondan tortib Yevropagacha. Uning ichida Eron ham bor, O'rta Osiyo ham bor, Rossiya, Ukraina, Belarusiya hammasi bor. Hamma ma'lumotlar jalb qilinib, hammasini genetik tahlili qilinganda yirik bir tahlil. Mana 2 yil oldin maqolasi chiqdi. 137 ta muallif bor. Men ham mualliflardan bittasiman shu maqolada. Science degan jurnalda chiqdi bu maqola. Maqolaning asosiy maqsadi ilmiy savoli. Hindiston subkontinentiga, ya'ni subqitasiga Yevropacha Hind-Avropa tili qachon kirib borgan, qayerdan kirib borgan? Chunki 200 yildan beri tadqiqotchilar qiynab kelgan, yechimini topmagan yirik bir muammo bor edi. Indo-Yevropa tillarining yoyilishi, butun dunyoga yoyilishi. Uning ichida Indo-Ari masalasi, Arilar masalasi. Ular tillar qanday yoyilganligi masalasi 200 yildan beri fanga tashlangan, lekin bugungacha o'zining yechimini topmagan edi. Mana shu 2 yil oldin biz e'lon qilgan maqolada buni yechimi turibdi. Yechimi shundaki 560 ta qadimgi inson qoldig'idan olingan tahlillarning genetik izlanishlari, genetik tadqiqot olib borilgandan keyin bularni bir-biriga yaqinligi, o'sha qadimgi genetik og'och qayerdan keladi, ildizi qayerga boryapti, shoxlari qayerga borgan degan tadqiqot qilindida Hindistonga bularni o'sha taxminan 4-3,5 ming yil oldin Janubiy Ukraina, Janubiy Rossiya hududidan O'rta Osiyo bo'ylab, O'rta Osiyo ustidan, bizni hududimiz ustidan yirik ko'chish, migratsiya natijasida Shimoliy Hindistonga yirik guruh borib qolib, u yerdagi oldingi narigi Afrikadan, Mesopotamiyadan kelgan o'troq dehqon sivilizatsiyasini yo'q qilib, tormor qilib, keyin uni ustida o'zini yangi sivilizatsiyasini qurgan, u Sanskrit tilidagi sivilizatsiyasi. Undan oldin sivilizatsiya o'shami? Ha, Indus sivilizatsiyasi aslida uni qadimgi qatlami Dravid tillarida so'zlashuvchilar qatlami bo'lgan. Dravid tilida so'zlashuvchilar bu Arilar kelganda, Hind-Avropa tillarida so'zlashuvchilar kirib kelganda, Dravid tillilar janubga qochgan. Dravid tilida so'zlashuvchilarning hozirgi meroschilari, hozirgi avlodi bu Sri Lanka orolidagilar, Hindistonning eng janubida qolib ketgan
to'q tusli tanlilar. Jingali sochli to'q tusli tanli aholi. Shimoldan kelgan och tusli tanli aholi kirib kelgan. Sochlari tekis-tekis, sochlari ham och rangli bo'lgan. U narigilar qop-qora sochli. Ha, qop-qora sochli o'sha Andaman oroli aholisi, Shri-Lanka oroli aholisi, Hindiston yarim orolining eng janubidagi aholi hozir qop ketgan Dravid Dravidoid deydi, ya'ni Dravid tillarida so'zlashuvchi eng qadimgi qatlamini o'sha yerga siqilib qolgan qismi. Buni ustiga demak, janubiy Rossiya, janubiy Hindiston, janubiy Ukrainadan indoariylar kelgan. Demak, nima demoqchiman? O'rta Osiyo Hindistonga bevosita madaniy ta'sir ko'rsatib kelgan har doim. Bu nafaqat biz tomondan u yoqqa ko'chishlar, balki u tomondan bizga madaniy to'lqinlar orqali bizga ko'p narsa kirib kelgan Hindistondan. Misol uchun eradan oldingi 7-5 asrlarda Hindistonda yangi bir diniy ta'limot vujudga keladi. Uni Budda degan o'zini ta'limotchisi bor. Endi ular payg'ambari deyishadi. Ya yarim xudo, yarim odam. Shu Budda shimoliy Hindistonda eradan oldingi 6-5 asrlarda yashaganligi taxmin qilinadi, lekin o'zini ta'limotini qoldiradi-da eradan oldingi 3-2 asrlarga kelib bu din keng yoyila boshlaydi Hindiston hududida. Keng yoyilgandan keyin mana bu bizda Xitoy bilan O'rta Osiyo va Yaqin Sharq va Janubiy Osiyo o'rtasida aloqa rivojlanib, hali Buyuk Ipak yo'li shakliga kirgandan keyin eradan oldingi 2 asrlardan boshlab bizga Hindistondan buddizm kirib kela boshlaydi. O'rta Osiyo hududida. Albatta. Bizda O'zbekistonda buni qoldiqlari, arxeologik qoldiqlar, mana janubiy O'zbekistonda Fayoz tepa, Qora tepaga o'xshagan bularda monastirlari bor, ibodatxonalari bor. Ehromlari topilgan. Ehromlari topilgan. Bu biz tomondan ularga ta'sir, ular tomondan bizga ta'sir juda chambarchas bog'liq bo'lgan. O'rta Osiyo hududi haqiqatda u Osiyoning o'rtasida joylashgan. Shuning uchun O'rta Osiyo deyiladi. Bu jihatdan O'rta Osiyo aholisi qadimdan Osiyoning boshqa hududlaridagi Shimoliy Osiyo, Sharqiy Osiyo, Janubiy Osiyo, G'arbiy Osiyo bilan hammasi bilan aloqasi chambarchas bo'lgan. Juda yaqin, tig'iz aloqa bo'lgan, madaniy aloqa, nafaqat madaniy, to'g'ridan-to'g'ri genetik aloqa ham bo'lgan. Shuning uchun O'rta Osiyo madaniy, genetik jihatdan qaynagan bir qozonga o'xshaydi. Qadimdan bu yerga har tomondan aholi keladi, shu yerda qaynashib ketadi, birlashib, aralashib. Madaniyatlar chorrahasi deb avvalgi ko'rsatuvlarda ham aytib o'tgansiz. G'aybulla aka, mana shu Farhod aka aytib o'tgan faktlarni qaysi yozma manbalardan topish mumkin? Qaysi yozma manbalarga tayanib biz Hindistonni o'rganamiz? Endi hozirgi javoblariga, umuman tushuntirishlariga ozgina qo'shimcha qilib ketishni lozim topdim. Sababi Farhod bek ko'proq Hind oriylar masalasida qaradi masalaga va 4000 yil, 4-3,5 ming yil atrofidagi voqeliklarni tushuntirib berdilar. Aslida 10000 yil yoki 7-8000 yil oldin qanaqa edi? O'rta Osiyoda va Hindistonda vaziyat qanaqa edi? Etnik, genetik, madaniy aloqalar qanaqa edi holat? Hind yevropaliklar Hindistonga kelishdan oldin yoki Eronga, O'rta Osiyoga kelishdan oldin ham aloqalar bo'lgan. Bular Oltoy dunyosi, ya'ni turkiy xalqlar to'g'ridan-to'g'ri borib taqiladigan Oltoy dunyosi, u boshqa bir dunyo. Bu Hind yevropaliklar bilan qo'shni, hindlar bilan qo'shni, yo hindistonliklar yoki Xitoy bilan qo'shni. Katta bu O'rta Osiyodan tashqariga chiqadi buni chegarasi, ya'ni Markaziy Osiyo yoki Ichki Osiyo degan yanada kengroq tushuncha misolda qaraydigan bo'lsak, nafaqat bugungi O'zbekiston hududi, Amudaryo, Sirdaryo oralig'i yoki O'rta Osiyo orqali aloqalar bo'ldi, balki Sharqiy Turkiston, ya'ni bugungi Xitoydagi Xinjiang Uyg'ur avtonom respublika rayonining hududlari orqali Himolay tog'lari yoki Qoraqurum tog'lari, Hindikush tog'lari orqali ham aloqalar bo'ldi. Tog'lar orqali bo'lgan aloqalar bor, tekisliklar. Endi hattoki shunday tushuncha bor, o'sha Dravidlar, ya'ni Hindistonning o'sha qora tanli aholisi bilan aloqalar til
etnogenetik aloqalar juda ham qadimiy bo'lgan degan tushunchalar paydo bo'lyapti. O'rtaga shunday nazariyalar tashlangan. Hattoki o'sha Dravidlar va Oltoyliklar qarindoshligi masalasi ham ko'rib chiqarilyapti. Hali bu juda endi boshlangan bir tortishuv. Chunki mana turkiy tillarda qadimgi hindlarga yoki dravidlarga xos so'zlar yoki ularning dravidlarning tilida burushask degan bir xalq bor. Hozir ular Silond oralidan yoki boshqa janubiy hindistonliklardan farqli holda shimoliy Hindistonda tog'larda qolib ketgan xalq bor va ular hind, oril, Yevropa tillarini qabul qilmagan xalq. O'shalarning tilida turkiy tillarga xoslik so'zlar uchrayapti. Endi buni ba'zi olimlar 100 yil oldindan bir urinib ko'rgan, burushasklar bilan nega bu turkiylarni nega yakutlar juda uzoq Sibirda yashaydi-yu, ularning tilidagi o'simliklar yoki meyvalarga oid so'zlarni bir xil nomlayapti. Buni endi kelajakda o'rganilishi kerak bo'lgan masalada. Mana o'shani uchun mana turkiy xalqlarni endi aynan turkiy xalqlarning Hindistonga kirib borishi Hind oridan sal keyinroq yuz bera boshlaydi. Endi buni proto turklar davri deganda miloddan oldingi agar saklarning o'sha shaklarning skiflarning bir qismi turkiy bo'ladigan bo'lsa, o'sha demak bundan 2-2.5 yil oldin to'g'ridan to'g'ri bir qanaqadir Türk ve Hint arasındaki alakalar başlandı. Şimdi bu peyde Hintler ozi Avrupalaşıp bo'lgan edi tilji hatta. Hamma joyda o'sha nima deydi? Ori tili. Ori tili, Hint ori tili tarqalgan edi. Undan keyin yuzchilar, ya'ni Kushonlar, ya'ni miloddan oldingi 2-chi asrlarda, ya'ni markaziy Osiyodan, sharqiy Turkistondan, Oltoy tomonidan xalqlar ko'cha boshlaydi. O'sha paytda turkiylarning turkiy elementlar yoki proto-turk eski Old Türk elementler kira başlaydı Hindistan'a. Yani bir de narsa var, şimdi bu tarihte yechilmagan masala, mesela Araplar, Arap sayyohlari bo'lsin, 8. asırda kelgan Arap istilosi paytidagi tarixchilar bo'lsin, yoki Biruniy o'zimizni ajdodlarimizdan Biruniy bo'lsin, yoki Mahmud Qashqariy ham Hindistonning shimolidagi Kashmir o'lkasini Türk o'lkasi deb aytadi. Demak bundan 1000 yil oldin Yani 10. asırda yok. Hali buyur Hindlashmagan hudud bor edi. Türkler ve Hindlerin orasidagi bir oralık. Mesela Qashqariy Kashmir'de Türklerin şehri deyse, Biruniy ham shunga yakın fikir aytadi. Yoki Araplar Biladat Türk. Kabul'dan tortib bayağı bugünkü Pakistan'ın asosiy kısmı, keyin Kashmir tomonlarini Türklerin ülkesi deydi. Bu belki Türkler o şehirde borib hukm surganligi bilan bog'liqdir, balkim haqiqatan u yerda turkiy guruhlar yashagan. Chunki Buxavatdaryon turklari deydi, bular boshqacha deydi. Tibet bilan aloqasi bor deydi Biruniy. Hozir ham o'zbeklarning ichida Mahattari turklar degan o'zbek urug'i bor. Mana to'rtta Qarloq, Barloz, Taltatoy, Musobozor degan turk guruhi bor o'zbeklarning urug'lari bor, qishloqlari bor. O'shalarning ichida Mahattari turk deydi, o'sha Buxavatdaryon degan so'zning o'zgargani Biruniy degan qarashlar ham o'rtaga tashlanyapti-da. Demakki, Ramayana yoki Mahabharata miloddan oldingi Hind eposlariga qarasak ham, Hindlarning o'zi ham shimolda Kashmir tomonini o'zidan begona bir ulka ko'chmanchilar yashaydigan yoki o'sha hattoki Turushka deydi, turklar o'lkasi ham deb aytgan paytlari bo'lgan. Turushka deganda Hindlar ko'proq Kushonlarni aytadi, keyin Turk xonligini aytadi va Mahmud G'aznaviy davrida borgan turklarni ham turushka degan, ya'ni hindchada ushka degan, ishka degan bir sufiks qo'shimcha bor. Turk degan so'zga qo'shib turushka degan bir etnonim yasagan bular degan qarashlar bor. Kanishka degan shunday. Kanishka, Xuvishka mana Kushon hukmdorlari ham. Aslida Kanik uning ismi. Biruniy Kanik deb yozadi. Yoki Xuvik degan ismni Xuvishka qilib o'zgartirgan bular. Hind madaniyatiga xos bir nomlashda bu. Demak, Hindlar bilan bizning aloqalarimizni boya savolingizga javob beradigan bo'lsak, to'liqroq qilib Xitoyliklar ham bu aloqa haqida yozishgan, Arablar ham Hind va Turk aloqasi haqida yozgan yoki nima deydi, boshqa manbalarda, Tibet manbalarida ham aynan chunki Tibetliklar Hindiston, Hindlar va Turkiylar orasidagi hududda yashagan, Sharqiy Turkistondagi. Ular ko'proq bilgan va Bu haqda ko'p ma'lumotlar yozib. Afsuski bizda Tibet shunoslik, Tibet manbalarini yaxshi biladigan yoki o'sha tilni bilib, bizning tariximiz manbasi sifatida o'rganadigan
tadqiqotchilarimiz juda ham kam, uzoq yo'liq. Shuning uchun biz bu masalani o'rganishimiz uchun kelajakda yana ham tibbiy manbalarga murojaat qilishimiz kerak bo'ladi. Farhod aka, qadimda mavjud bo'lgan yana qanday aloqalar haqida gapirish mumkin? Endi qadimgi davr haqida gapirsak, endi kengiroq, ilk o'rta asrlargacha bo'lgan davrda to'g'ridan to'g'ri mana G'aybulla gapirib o'tgan UEG'lar to'lqini haqida gapirishimiz kerak. Shimoliy Xitoy hududida, ya'ni ichki Osiyoda ko'chmanchilik bilan shug'ullanib yurgan xunlarni janubida yashagan juda yirik qavmlar konfederatsiyasi bo'lgan nomi Xitoycha UEG. Uni aslida qanaqaligini bilmaymiz. Qaysi tilda so'zlashganliklari haqida ham turli fikrlar mavjud, lekin aksariyat olimlar ularni to'xar tillarida, Hind-Avropa tillarining eng qadimgi bir lahchasi bo'lgan to'xar tillarida ko'proq so'zlashganini gapiradi. Lekin gap shundaki, eradan oldingi 2-chi asrlarda ular hunlar bilan to'qnashadi. Hunlar juda yirik imperiyaga aylanayotganda shu Mode Shanyuy degan xoqoni bo'ladi. Botir deb ayrim Bahodir Yobg'u. Bahodir Yobg'u deb shunaqa Botir yoki Bahodir degan farazlar bor uning ismini. Chunki hunlar turkiy tilda so'zlashgan, qadimgi turkiy tilda so'zlashgan degan ko'pchilik olimlar hozir bu fikrni qabul qiladi. Ular oxirigacha isbotlanmagan, lekin ko'pchilik qabul qiladi. Endi bular hunlardan zarba yeganda ichki Osiyoda UEG degan qavm joydan siljiydi. Joydan siljib janubiy g'arbga qarab yuradi. Ya'ni hozirgi Sharqiy Turkiston, Sharqiy Turkistonning shimoliy hududlaridan, Janubiy Mo'g'uliston hududlaridan bu yoqqa qarab, biz tomonga qarab katta yirik siljish keladi. Qavmlar siljishi. Bu buyuk qavmlar siljishi degan atama bor tarix fanida. Eradan oldingi 2-chi asrda boshlanib, eramizni 4-5-chi asrgacha tinmay davom etgan ichki Osiyodan to'lqin bo'lib kelgan migratsiyalar to'plamiga shunaqa deyiladi, yig'indisiga. Buyuk qavmlar ko'chish davri deyiladi. Mana shuni UEG'lar boshlab bergan. UEG'lar yozma manbalarda, Xitoy yozma manbalarida aytiladiki, 5 ta yirik urug'dan tashkil topgan edi. Siljib bular Baqtriya hududiga keldi. Mana bu Janubiy O'zbekiston, Shimoliy Afg'oniston, Janubiy Tojikiston hududiga, yuqori Amudaryo hududiga. Shu yerga keldi, kelib bu yerdagi qadimgi Yunon Baqtriya davlatini yiqitdi deyiladi. Qulatdi deydi. Qulatib bu yerda o'zlarini yangi davlatini qurdi deydi. Bu yangi davlatni qurganda hali 5 ta urug'dan bittasi kuchayib ketdi, boshqa hamma urug'lari boshqarishni boshladi. Buni nomi Guishuan edi deyiladi. Shundan keyin biz boshqa manbalarga qaraganimizda bu davlat nomi Kushan deydi. O'sha so'zni o'zi. Ya'ni Kushan degan bir urug' boshqa urug'larni yengadi, yo'jilar ichida bu. Ular ustidan hukmronlik qila boshladi. Butun Baqtriya hududini emas. Endi bular shunchalik darajada kuchayib ketadiki, qadimgi dunyoni 3 ta yoki 4 ta yirik imperiyasi bo'lsa, bittasi Rim, bittasi Parfiya, bittasi qadimgi Xitoy bo'lsa, bittasi Kushon imperiyasi. Eng yirik imperiyalardan bittasiga aylanadi. Bular Hindistonning yarmidan katta qismini egallaydi. Bir tomondan butun O'rta Osiyoni egallaydi, Farg'ona vodiysigacha. Demak, Kushon imperiyasi o'zining hududida ham Hindistonni, ham O'rta Osiyoni ushlab turgan shunaqa yirik imperiyaga aylanadi. Tagi kelib chiqishi ko'chmanchi. Endi Kushonlarni tili haqida mana G'aybulla ham ko'p shug'ullangan, ilmiy tadqiqotlar olib borgan bu masalada Kushonlarni bir necha xoqonlari, yabg'ulari, ya'ni boshqaruvchilari haqida, hukmdorlar haqida ma'lumotlar bor.
yazma manbalar var. Bu aslı yüzyıllar kep turup Kusanlar ilk devletini kurganda bular bu yerdeki dinlerini, bu yerdeki tillerini, bu yerdeki yazılarını özüge sindirip aladı. Şu yazılarda yazıştı başladı. Bular da Grekçe yazılan var, bular da işte Brahmi yazılı var, bular da özlerini apkegen namalım yazılan var. Keyinçelik Türk Hakanlığı devrede rivojlangan mana bu runik bitiktaş var ki kırma yazı. Ana şunaqa yazı var. Orhun yazı degan yazımızga o juda ham o'xshab ketadigan, lekin bugungacha deshifrovka qilinmagan, o'qilmagan yazılar var Kushonlarda. Kushonlar davrida. Buni namunalari bir necha joyda topildi. Bir tomoni mana shimolda Tianshanda Qirg'iziston hududida mana issiqda. Issiq qo'rg'onda degan joyda. Qozog'iston hududida. Bir tomoni Afg'oniston hududida shunaqa yozuvlar chiqdi. Pokistonda ham chiqyapti. Orxun yozuviga o'xshagan yozuv, lekin o'qilmayapti, hech kim o'qiy olmayapti. Endi til ularni tilidan qolib ketgan ayrim ismlardan, ayrim unvonlardan, ayrim maxsus atamalardan yo'lga chiqib, shularni birlashtirib, tahlil qilib, ularni tillarida Türkiy til ham borligi haqida kuchli taxminlar chiqyapti o'rtaga. Ayrim Kushon davrida mavjud bo'lgan so'zlar ki ular Türkiy tilga juda yaqin, ham ma'nan, ham shaklan o'xshash bo'lganlar haqida gapirib berishdi. Endi bu ham bir aslida faraz ekanligini aytib o'tib, boshqa olimlar ham bu masalaga anchagina to'xtalgan, lekin biz mana shogirdimiz marhum Andrey Kubatin bilan birgalikda shu bo'yicha 2-3 ta maqola yozganmiz. O'shanda bizni qoyil qoldirgan narsa 10 xil argument tomonidan yondashganimizda o'xshash kelgan Kushonlar va turklarning orasidagi bu unvonlarda, ismlarda, tamg'alar o'xshashligida, keyin yozma manbalarda Kushonlarni arablar ham, armanlar ham yoki boshqa xalqlar ham turk deb yozganligida. Endi ko'pchilik anaxronizm, ya'niki tarixiy adashtirib qo'yish, qadimgi xalqlarni keyinroq kelgan turklar bilan chalkashtirib yuborish deb tushuntiradi. Keyin boyagi Umay ona degan tushuncha bo'lgan ayol iloha qadimgi turklarda urxum bitiktoshlarida ham bor, Kushonlarda ham bor bu narsa. Keyin boyagi Kanik ismini Beruniy o'sha Kushonlarni, hukmdorlarni, turklarni qadim hukmdori deb yozishi shu 10 ta omildan kelib chiqqanimizda juda ham yaqinlik kuzatdik va biz shunday fikrga keldikki, bu yoki Kushonlar yuvishchilar asli turkiy bo'lgan, bir bu ham bir faraz, yoki Kushonlar o'sha ajdodlar yuvishchilar Sharqiy Turkistonda Urumchi, Turfon atrofida, Oltoy tog'lari atrofida yashagan paytda Oltoyliklar turkiy xalqlar bilan kontaktga kirishib, madaniy, etnomadaniy aralashuv bo'lib, Kushonlarga so'zlar o'tib qolgan va o'sha turkiy elementlarni ham yonida olib kelgan bo'lishi mumkin degan fikrni ham aytdik, buni ehtiyot yondashdik. Endi qarang, shunda bir narsa, ular o'zi bilan birga olib keladigan bo'lsa, ya'ni o'shalar bir-biri bilan qo'shni yashagan bo'lsa, turkiy elementlar kelgan bo'lsa, ozgina bir qismi boshqaruvchi toifasi turkiy bo'lgan bo'lishi ham mumkin. Bularni o'zi asl Kushonlar to'xor bo'lishi ham mumkin, ya'ni Hind Yevropa tillarini bir tarmog'ida so'zlashgan bo'lgan deyishimiz mumkin. Lekin Kushonlardan qolgan devoriy rasmlar bor, mana xolchayon deydi yoki o'sha tangalardagi rasmlar, muhrlardagi, ular o'sha qadimgi turklarga xos ko'rinishi borda endi qiyofa. O'sha ironiylardan yoki hindlardan farqli holda bularni o'sha soqolli, jingalak sochli tasvirlanmaydi bular. O'sha qirra burundir, cho'zinchiroq yuzli, ozgina ko'zda qisiqlik bor. Buni endi bu asosiy omil emas deb qarashadi ba'zi olimlar. Endi Kushonlarning boshqaruvchi toifasi o'zi qanaqa ko'rinishli bo'lsa, o'shani chizdirgan deb javob bersangiz, yo'q bu deydi. O'sha davrdagi anana, tasviriy san'atda shunaqa bir sharqning ta'siri bo'lishi mumkin degan malaqlar. Buni endi kompleks izlanish olib bormasdan bir narsa deyish qiyin. Lekin nega degan bitta savol qo'yiladi. Nega masalan Kushonlarni So'g'ut yoki Kushonlarni Parfiyoni yoki Hind millatidan yoki etnosidan deb yozmadida, arablar ham, armanlar ham, hindlar ham ularni turklar bilan chalkashtirib qo'yaverdi. Shu masalani biz yechsakgina
Bunun qanchalik to'g'ri noto'g'riligini oydinlik kirita olamiz. Endi qarang. Eng qizig'i o'sha turushka degan masalan, turushka so'zi ko'shonlarga dastlab qachon qo'llanildi? Ya'ni Turk xoqonligi davridan modomiki agar Turk degan so'z dunyo bo'ylab yoyila boshladi, undan 300-400 yil oldin gi xalqni nega turushka deydi, Turk deydi bular. Yoki Beruniyga ham bekorga aytdimi shu narsani? Beruniy masalan juda ham hamma narsani tekshirgan, to'g'ri unda ham xatolar bo'lishi mumkin yoki o'zi unga xabar bergan uning informatorlari hindlar bo'lsin, boshqalar bo'lsin. Nima qanday keltirgan bo'lsa, Beruniy shuni ko'chirgan bo'lishi ham mumkin, lekin Beruniy turkiy tilini ham, forsiy, ironiy, hindiy tillarini ham juda ham yaxshi bilgan, o'shalarni farqlay olgan bir alloma edi. Endi shuning uchun Beruniyni qarashlarini, kitoblarini o'qib ko'rsangiz, ko'shonlarning turkligiga shubha qilmay qolasiz-da. Shu tomonlarga ham e'tibor berish kerak. Endi boya Farhod beni javoblariga yana bir tushunchalariga nima kiritib ketsam yana bir oydinlik. Ko'shonlardan keyin ham bu ham qadim davr desa bo'ladi. 4-5 asrlarda Hind manbalarida Xona degan xalq uchray boshlaydi. Xara Xona, Sveta Xona degan. Iron manbalarida aynan Fors manbalarida Spet Xiyon, Karmer Xiyon degan. Bu Xara Xona degani hindchadan tarjimasi qizil xunlar. Sveta Xona degani oq xunlar degani. Uni forschada Safit, Safit deydi bugungi kunda tojik tilida ham. Safit xunlar, oq xunlar. Oq xunlar Eftaliylarni ham kiritib yuboradi. 5-6 asrlardagi Turk xoqonligidan oldin Hindistonning shimoli, bugungi Pokiston, Afg'oniston va janubiy O'zbekistonni o'z ichiga olgan, janubiy Tojikistonni o'z ichiga olgan bir katta saltanat Eftaliylar davlati. Bitta nomi buni oq xunlar davlati. Mana oq xunlar deb buni greklar ham aytadi, armanlar ham aytadi. 10 ga yaqin tildagi bir-biridan farqli. Hatto xitoyliklar ham o'zlarining tiliga tarjima qilib Baydixu dedi, ya'niki oq xun deb aytadi. Oq xunlar masalasi ham o'sha Hindiston va Turkiya xalqlar aloqasini o'rganishda juda muhim, chunki xunlar davrida endi turkiylarning prototurklar deymiz, bu old turklar davri yanada oydinlashib, yanada aniqlashgan bir qoliplashib boshlagan bir davr. Oq xun degan ularning rangi bilan bog'liq emas aslida, chunki qizil xun degan bor, qora xun degan guruhlari bor. Bu o'shalarni qadimgi turklarga xos taraflarini, dunyo tomonlarini belgilashda oq g'arb, ko'k sharq, shimolga nisbatan qora so'zini ishlatadi, janubga nisbatan qizil. Demak, qizil xunlar yanada janubroqda bo'lgan xunlar Hindistonning ichigacha kirib borgan, oq xunlar g'arbroqda yashagan. Bu shuning uchun shu davlat yoki g'arbiy xunlarning davlat tepasiga kelishi bilan bog'liq. Mana Hind manbalarini biz afsuski ko'proq keyingida Boburiylar davrini ko'proq o'rganamiz. Hindlardagi turklarning izlarini izlaydigan, izlashtiradigan tadqiqotchilar juda ham kamdan-kam va Hind manbalaridan to'g'ri Hind manbalarini qadimgi til, Hind tilini o'rganib bizning tariximiz manbasi sifatida ochib bera oladigan tadqiqotchilar barmoq bilan sanarli. Endi Turkiyada ba'zi urinishlar bo'ldi, O'zbekistonda ham ba'zi yosh tadqiqotchilarimiz mana Firuza Jumaniyozova shu masalani yoritishga harakat qilyapti. Kelajakda bir doktorlik ishi olib tadqiq qilmoqchi. Zora o'sha nimada natijada yana ham Hindistondagi turkiylarning izlari yanada yorqinroq ko'rina boshlasa kerak. Bunga qo'shimcha qilib hozir esimga tushib qoldi. Kushonlarda turkiylikka yaqin jihatlar, yaqin jihatlari haqida gapirganimizda ayrim ma'lumotlar esga olishimiz kerak. Masalan, o'sha Shimoliy Afg'onistonda topilgan uni Rabatak yozuvi esa Kanishka o'sha Qaniq yoki Qang'iq degan ilk hukmdori bor. Shuni otasi haqida yoziladi. Ya'ni ismi, otasining ismi. Otasining ismi u yerda To'xta deyiladi. Yani otamning ismi To'xta edi deb aytadi. To'xta. To'xto deb yoziladi. To'xto deb yozadi. To'xto. Endi buni tilshunoslik tahlilini qiladigan bo'lsak, Hind Avropa tillariga to'g'ri kelmaydi. Tohar tiliga ham, grek tiliga ham, u yerda u atrofda bo'lgan boshqa fors tillari, ironiy tillarga unaqa so'z yo'q ularda. Ism bo'lib ishlatilgan. Lekin turkiy qavmlarda, mo'g'ul qavmlarida bu ismni, bunaqa so'zni shaklan ham ma'nosi jihatdan ism sifatida ishlatilgani bor. To'xta degan o'zi to'xta degan o'sha bolalari
tinmay o'lib ketganda to'xta degan ism qo'yadi. Bizda. To'xta Murod deydi. Albatta, haligacha boranadi. Bor. To'xtaxon deydi ayollarga. Shuna to'xtasin degan mana. To'xtasin degan ism. To'xtamish degan ism ham shu. To'xtamish bor masalan. O'sha nima Mo'g'ul xonlaridan bittasi. To'xtamish. U Kanishkaning otasini oti shunaqa. Bu bitta jihati. Qiziqarli jihati. İkincisi, Kushon hukmdorlari hiç qachon o'zlarini xon deb atamagan, xoqon deb atamagan, o'zlarini har doim yabg'u deb atagan. Bu anana o'sha bular ichki Osiyoda xunlarda yonida yashagan davrlarda mavjud bo'lgan anana. Keyinchalik olib qarasak, Turk xoqonligi davrida büyük Hakan, o'zini Hakan deb atashga huquqi bo'lgan. O'lkalarni bu Hakanlikka tegishli ayrim-ayrim o'lkalarni, viloyatlarni boshqarganlarga yobg'u deyilgan yoki jabg'u deyilgan. Yobg'u deyilgan. Bu Kushonlar o'zini yobg'u deyapti. Yobg'u degan so'zi. Dastlab shohshoh deganga o'tishgan keyin. Keyin forslashib ketyapti. Shahanshoh deyapti o'zini. Xonlar xoni, Xoqon deyapti, lekin ungacha o'zini Xoqon emasligini tan olyapti. Yabg'uma ikkinchi darajali hukmdorman deyapti. Nomida ham Yabg'u bor. Yabg'u ham so'zi ayrim tadqiqotchilarga ko'ra qadimgi turkiy o'sha Altay tillaridan kelib chiqqan so'z deyiladi. Har xil nazariyalar bor, farazlar bor, lekin aksariyat olimlar buni turkiy deb biladi. O qayerdan kelib qoldi Kushonda hali turk degan hali paydo bo'lmagan. Turk degan so'z, turk degan qavm haqida hali bilmaymiz. Lekin mana to'xta degani bor, yabg'u degani bor. Undan tashqari yana bir necha so'zlari bor. Mana G'aybulla aytib o'tgan ayrim xususiyatlari bor bularda, davlat tuzilishida, davlatni boshqarishida. Endi biz ko'proq hozir suhbatimizda Turkiy xalqlarining Hindistonga ta'sirini, u yerda qurgan davlatlari haqida gapirdi ko'proq, lekin hindlarning ta'siri faqat buddizmmi degan savol tug'ilishi mumkin tomoshabinda. Yo'q, etnomadaniy ta'sir juda ham kuchli bo'lgan, faqat hindlarda unaqa yoyilish, boshqa o'lkalarni qo'lga kiritishga intilish degan maqsad kam bo'lganda, Amudaryodan bu yoqqa o'tib, bu yerlarda birorta sulola hindlarni qurganligi haqida bir ma'lumotga ega emasmiz yozma manbalarda, lekin tili anchagina yoyilgan. Endi u bemalol ko'chishi birdan tomonga o'tishi xalqlari mumkin. Ayrim so'zlar. Mana hind yevropaliklar ham, ya'ni bundan 8000 yil oldin bu yerga yoki 4000 yil oldin bu yerga kelmasdan oldin, Oltoyliklar ham kelmasdan oldin o'rta umuman Amudaryo Sirdaryo oralig'ida kim yashagan edi degan savol haligacha umuman yechilmagan. Olimlar aytishyapti, Orol bo'yi Amudaryon quyi oqimida Xorazm hududiga yaqinroq hududlarda, Janubiy Qozog'iston tomonlarda Kaspiy bo'yida Fin-Ugor xalqlari yashagan degan kitoblar yozildi. Bunga joy nomlariga qarashdi, arxeolog materiallarga qarashdi. Endi O'zbekistonning ichki hududlari yoki Janubiy Qozog'iston, bugun Qirg'iziston, Turkmanistonda kim yashagan edi? Bu yerlarni o'sha bir qarash bor, hindlar, dravidlar yashagan degan ham tushuncha bor. Chunki mana Sirdaryoning qadimgi nomi Qang bo'lgan yoki Sil degan so'zni sir keyinchalik chiqdi. Buni turkiy deyishadi ba'zilar. Hind tiliga o'sha Dravid, ya'ni hind ori bo'lmagan, hali yevropaliklarning tiliga xos bo'lmagan bir davr yoki mana Gang daryosi, Gangga bilan Qang Sirdaryoni solishtiryapti yoki Hindistonni Kashmir tomonga yaqin joyda Chosh degan vodiy bor va bu Toshkentga Choshga ham to'g'ri keladi deyishadi. Ko'chgan nom yo u yoqdan yo bu yoqdan bir-biriga ko'chgan deydi. Ba'zilar aytadi, yo'q, turkiylar o'sha yerga olib borgan bu so'zlarni o'zlari bilan olib borgan. Yoki modomki agar Kashmirda turkiylar yashagan bo'lsa, u yerda so'z bir xil so'z bo'lishi ikki tomon bu oddiy narsa deyishyapti-da. Masalan, Taroz degan shahar, Jambul shahrining nomi ham u yoqda ham shunaqa nom uchraydi. Endi hatto Amudaryo so'zini qadimgi Oltoy tillariga xos dedi, ammo suv bilan bog'liq dedi. Buni ham dravidlar tiliga oid bo'lishi ham mumkin dedi. Bular kelajakda aniqlanadigan narsalarda endi hindlarning, lekin ta'siri aniq, chunki xalqlar bir-biriga qo'shni yashar ekan, bitta daryo yoki bitta tog'
ikkiga ajratib turar ekan albatta bir-biriga ko'chishlar bo'ladi. Faqat yozma manbalarning kamligi tufayli biz buni hozir aniq bir ma'lumot bera olmaymiz bu masalada. Kundalik hayotimizda ham hozir ko'p ishlatiladigan masalan haqiqiy o'zbek madaniyatini bir ko'rsatkichi, bir parchasi sifatida tan olingan ayrim narsalar bor. Ayrim tushunchalar bor, kelib chiqishi Hindiston yarim oroli bilan Hind sivilizatsiyasi bilan bog'liq. Misol uchun tandir so'zi. Tandir so'zini biz o'zimizniki deymiz, to'g'ri, o'zimizniki qilib olganmiz. O'zlashtirib olganmiz, lekin kelib chiqishi Hindistondan. Tanduri degan so'z hindcha so'z, sanskrit so'zi. O'sha qadimda ularda Hindiston hududida, Pokiston hududida olib borilgan arxeologik qazishmalarda uni eng qadimgilari topilgan. Tandirlarda. U paytda biz O'rta Osiyoda umuman tandir yo'q. Tandir haqida gap bo'lishi mumkin emas. Lekin ularda aynan shu shaklda yumaloq, aynan shu ovqat pishirish uchun, non pishirish uchun ishlatilgan tandirlar bor, sopoldan yasalgan. Ularda o'ta qadimgi. Bu bitta so'z, tanduri. Non degan so'z. Non degan so'zni ham qarasak, hozir non degan so'z ham bizga Hind Avropa tilidan kirib kelgan. Turkcha so'z emas bu. O'zimizda turkcha so'zimiz non uchun ishlatiladigan boshqa so'zlarimiz bor. Cho'rak dedi. Cho'rak, etmek, bo'rak degan so'zlari bor. Qadimgi eski o'zbeklarda, tillarida, o'zbek tillarida, turkiy tillarida mavjud bo'lgan so'zlar. Lekin biz o'sha Forsdan, Hinddan kelgan so'z olganmiz, nonni. Endi bundan tashqari o'zbek madaniyatining eng yorqin ko'rsatkichi bizi oshxonamizdagi osh, palov degan so'zimiz. Palov degan so'z o'zi o'sha yerdan kirib kelyapti. Guruch madaniyati Hindistondan kirib kelyapti. Osh pishirish madaniyati Hindistondan kirib kelyapti bizga. Ularda o'sha sholining eng qadimgi turlari paleobotanik tadqiqotlar buni ko'rsatyapti. Bir tomon o'zi janubiy sharqiy Osiyo, janubiy sharqiy Osiyo shu Laos, Vietnam o'sha hududlar kelib chiqishi, undan ikki tomonga shimolga va g'arbga qarab siljiyapti bu madaniyatlar. Bittasi Xitoyga kelyapti, Xitoydan ipak yo'li orqali bizga kirib kelyapti. Bittasi Hindistonga yetib kelib, keyin Hindistondan bizga kirib kelyapti. O'sha sholi ekish madaniyati, sholidan guruch qilish madaniyati, guruchdan palov degan taom pishirish madaniyati bizga janubdan kirib kelyapti. Mana shu so'zlar. Bu Hindistonning bizga ta'siri, etnomadaniy ta'siri bu. Yana bir qo'shimcha qilsak, endi qaysi xalq asosan edi bu mutlaq to'g'ri fikr bo'lmasa ham, qaysi xalq biror narsani kashf qilsa, o'ylab topsa, yaratsa, o'sha narsani o'zining tilida nomlaydi. Bu ovqat bo'lsin, buyum bo'lsin, narsa bo'lsin. Shu palov degan so'zni turkiy tillarda ham, fors tillarida ham izohi yo'q, ochiqlab bo'lmaydi-da. Bu hind tillariga xos paloka, ya'ni guruch nima bilan bog'liq deb qarashyapti. Hatto o'zbek shevalarida ham paloka mana Turkiston tomondagi, Iqon tomondagi o'zbeklar hozir ham palov so'zini palok deydi. O'sha qadimgi izlari qolganligi. Keyin u ziravor qo'shish madaniyati ko'proq endi Hindiston iqlimi juda ham issiq, u yerda hamma narsa tez aynib qoladi, shuning uchun murch, achchiq narsalar qo'shish madaniyati Hindiston orqali kirib kelyapti. Endi faqat bu yerda palovni biz yanada rivojlantirib, innovatsiya qilib, o'zbek palovi nom sifatida dunyoga tanityapmiz va o'zbek palovi dunyoda mashhur. Hind palovi yoki afg'on palovi degan nimalar yo'q deyarli. Afg'on palovini ham o'zbek palovi deb aytishadi u yerda. Kobulga borsangiz, oshi Kobuli deydi ham, o'zbeklar tayyorlaydi, boshqalar tayyorlaydi. Demak, o'zbeklar yillar o'tib, asrlar o'tib, turkiylar buni o'zlashtirib, yanada rivojlantirib dunyoga taqdim qilgan. Yana bitta ovqat turi bor, samsa masalan. Hozir ko'pchilik sambusa ham deydi, mana tojik tilida sambusa, ba'zi o'zbek shevalarida ham sambusa deydi. Bu ham hind tiliga xos so'z. Hindistondan kirib kelyapti, o'sha tandirda yopilyapti. Unga qo'shiladigan ziravorlar ham Hindiston iqlimiga xos. Biz samsa so'zini hozir biror nimasini ochiqcha ochiqlay olmaymiz. O'zbek tili, turkiy tillar nuqtai nazaridan yondashib qarasak, buni izohlar qanaqa tildan, so'zdan, qanday fe'ldan shakllandi deymiz. Javob bera olmaymiz. Albatta bu hind tiliga murojaat qilsakgina buni yechimi chiqadi. Va biz orqali dunyoga yana ham somsa kul madaniyati tarqalib ketdi. Bugungi kunda o'zbek pazandachiligini ajralmas bir bo'lagiga aylanib qoldi. Bizda ham uni boshqacha turlari bor edi. Burak derdik, churak derdik yoki boshqa qovurma,
kaynatma degan o'zimizning so'zlarimiz bor, ovqatlarning turlari ham ko'p. Biz yaratgan, kashf qilgan paytimizda o'z tilimizda bergan nomlarda endi. Lekin Hindistonning ta'sirini ham, hind madaniyatini ham rad qilib bo'lmaydi. Yoki masalan, yana bitta so'z, juda qiziqarli so'z, bizga Hindistondan kirib kelgan, Hindistonda eski sanskrit tilida. Sanskrit tili eski Hindiston tili, yo'q bo'lib ketgan til, o'lik til. Hozir faqat yozma manbalarda mavjud. Sanskrit tilida chakra degan so'z bor. Chakra. Chakra degani yumaloq, chakra degani g'ildirak, chakra degani aylana, char degan ma'noda keladi. Hind simvolikasida, hind ikonografiyasida, qadimgi rassomchiligida juda ko'p uchraydigan bir belgi. Yumaloq o'rtasi bunday. Nimaga? G'ildirakcha bo'lingan, g'ildirakda rasmi. Yumaloq ichi bunday bo'lingan. Hindiston bayrog'ida ham bor bor. Shuni chakra deydi. Ularda chakra degani timmi aylanish, doimiy aylanish, hayotning o'lmasligi. Doimiy izchilligi, harakatdaligini bildiradi, to'xtamasligini bildiradi. Chakra. Endi chakra deganda bizni O'rta Osiyo xalqlarida xususan o'tov bilan o'tovda yashaydigan qismlarida, guruhlarida o'sha tepa qismini, ochiq qismini, xuddi shunday tuynugini changaraq deydi. Changaraq deydi. Changaraq, chingaroq. Qozoqlar changaraq deydi. Ularda qadriyat hisoblanadi u changaraq. Oila ma'nosida ham. Oila ma'nosida keladi qozoqchada changaraq. Changaraq. Qirg'izlarda changaraq deydi. O'zbeklarda changaraq deydi, bizda ham. Changaraq. Chankra, chakra o'shani o'zi. Endi boshqa ma'nosi boshqa yana o'tgan so'zi va tangri so'zi. Tangri so'zi biz haqiqiy turkiy deb bilamiz. Lekin aslida u ham yaxshilab talqin qilinsa, yaxshilab analiz, tahlil qilinsa, bu ham shu aylanish, doimiy aylanadigan, doimiy tirik, doimiy mavjud borliq chakra bu. Tangri, changri bo'lgan shakli bo'lganda oldin Tengri, Kengri bo'lgan bo'lishi kerak degan farazlar bor. Chunki faqat o'sha so'z bilan tahlil, talqin qilina olyapti Tengri so'zi. Boshqacha hech kim talqin qila olmayapti. Hindcha, Sanskritcha talqin qila olyapti. Tushunarli. Bugungi kungacha. Mana etnomadaniy ta'sirini qarang, qayergacha bo'lyapti. Bundan tashqari ularda Hindistonni ayrim o'sha ranglar bilan bo'lgan narsalari yoki o'sha oshxonada ishlatiladigan mana hindlarning bayramlarida hind kinolarida ham ko'ramiz o'sha upalari bor, rangli upalarini sochadi, rang qiladi, bir-biriga ishlatadi o'sha o'xrilar. To'ylarda, ba'zi to'ylarda. U narsalari, ayollarni bo'yanadigan narsalar, o'sha surmatosh nimalari bu narsalar bizda qadimdan o'sha Hindistondan ta'sir olgan degan farazlar ham bor. O'zbekistonga ta'siri. Endi qarang, O'rta Osiyo san'atida ayniqsa juda ham kuchli ko'rinadi. Hind raqsini boshqacharoq bir ko'rinishi o'zbeklarda ko'proq tarqalgan. Turkiy xalqlarda raqs san'ati ayniqsa o'zbeklarda juda ham keng bir san'at darajasiga chiqqan. Lekin bizda o'sha raqsni ko'pgina turlarini Hindiston raqsida kuzatsa bo'ladi. Elementlar bor. Ularda har bir xatti-harakat, imo, ishora qo'llarning harakatlanishida bir ma'no bor, ramziy ma'no. Hindlar uni mi deydi-ku. Ular aytib beradi, mana shu qo'lni bunaqa qilib o'ynaganda raqqosa falon xudoni yoki falon ilohni tasvirladi deydi. Biz milliy raqslarda ham kuzatish mumkin elementlar bor, to'g'ri aytasiz. Albatta, albatta, chunki qo'shnimiz va u doimiy bordi keldi bor. Etnomadaniy aloqalar hammasi. Buni shundan aytish mumkinki, mana biz turkiy xalqmiz, o'zbeklar. Bizni yonimizda boshqa qo'shni turkiy qardosh xalqlar bor. Qozoqlar, qirg'izlar, biz ichimizda, yonimizda har doim birga bo'ladigan turkmanlar, qoraqalpoqlar, uyg'urlar. Lekin shularning ichida faqat o'zbeklar bilan uyg'urlarda raqs, ayollarda raqs san'ati bor. Masalan, Qozog'istonda, Qirg'izistonda unaqa san'ati yo'q.
Bor, lekin unaqa san'at yuqori san'atlar darajasida. Bizniki nimaga? Bizniki o'troq ertaroq o'troqlashgan. O'troqlashgandan keyin Hindistondan keyin o'sha Lakshmi raqs san'atini to'g'ridan to'g'ri olgan. Uyg'urlar ham shunaqa, o'zbeklar ham shunaqa. To'g'ri aytasiz. Agar bu ayollarda o'sha raqs san'ati qadimda dashtda shakllangan, shimoldan kelgan yoki Oltoy tog'lari eteklaridan kelgan san'at bo'lgan deydi. U hozir bugungi kunda yoqutlarda ham bo'lardi, tatarlarda ham, qozoqlarda ham bo'lardi. Lekin ularda yo'q. Biz buni u degani o'zbeklar buni bu yerda o'zlashtirib olgan. To'g'ri aytasiz. G'aybul aka, umuman mana shu bizning hududimizdagi xalqlarning etnik shakllanishida Hindistonning ta'siri bormi? Endi bu etnik shakllanish deganda, masalan, o'sha qabila urug'larining kirishi, o'sha bir urug' nomi joylashib qolishi, so'zlarning kirishi, xuddi andachilik. Endi bu bor narsa, ko'proq Hindistonga bizdan borib aralashuv bor, lekin Hindistondan bu yoqqa siljishlar nisbatan kam kuzatiladi deb aytib o'tdim. O'sha hindlarning orasida yashagan Xalaj degan turkiy urug' bor. Mana Eronda bir 200 ming aholi yashaydi. O'zbeklarning, turkmanlarning, Xalaj turklarning, Ozarbayjonlarning Xalaj degan guruhlari bor. O'shalarda hindlarga xos qiyofa bor. Bu Xalajlar chunki 12-13 asrlarda Xalaj sultonligini qurgandi. Dehli sultonligi deydi, Xalaj sulolasi bor edi. O'shalar hindlar bilan uylanib, nima qilib, keyin bir qismi yana qaytdi hududimizga. Mana janubiy O'zbekistonda, janubiy Tojikistonda Xalaj degan o'zbek qishloqlari bor. O'shalarda qanaqadir hindlarga xoslik bor. Turkmanlarda ham shunaqa. Ayniqsa turkmanlarning orasida anchagina kirib ketgan Abdoli degan, ya'ni o'zbeklarning ham urug'i bor, Abdal Eftaliylardan qolgan, o'shalarda ham ozgina kuzatiladi. Hindlarga xos bir qiyofa. Lekin unaqa aniq sezilib turadigan darajada emas. Ya'ni 92 ta o'zbek urug'ining ichida bir hindlarga xoslik bir urug' nomini kuzatmaymiz. Mana o'zbeklarning ichida arab degan urug' bor. Arablar kirib o'zbeklashib ketdi yoki ba'zi fors er urug'lar ham kirgan, lekin hindlarniki unaqa yaqqol ko'zga tashlanmaydi. Boshqa narsa haqida gapirish mumkin. Hindistondan O'rta Osiyoga to'g'ridan-to'g'ri etnik ta'sir haqida gapirilayotganda, u yerdan kelgan yirik shaharlarda Hindistonda o'zi shaharsozlik madaniyati juda qadimdan gurkirab yashnagan juda yirik sivilizatsiya hududi Hindiston. Aslida o'sha dunyodagi ilk sivilizatsiya o'choqlaridan biri hisoblanadi. Ularda urbanistik markazlarda, ya'ni yirik shaharlarda hunarmandchilik shunchalik darajada ixtisoslashib rivojlanib ketganki, ayrim sulolalar, ayrim mahallalar, ayrim guruhlar faqat hunarmandchilik bilan yashab nonini topadigan bo'lib qolgan. Faqat hunarmandchilik bilan. Unaqa guruhlar o'z keyin dehqonchilik bilan shug'ullanmay qo'ygan. Dalaga chiqib ishlash bilan shug'ullanmagan. Chunki yirik markazda, shaharda ularga yetarlicha ish bor. Ular servis bilan shug'ullanadi. Xizmat sektorida. Ular yo masalan oyoq kiyimi tikuvchilar, yo misgarlar, yo temirchilar, hunarmandlar xullas. Yo hunarmandlar, yo zargarlar. Shunaqa guruhlar paydo bo'ladida, ma'lum bir nuqtaga kelib, bu guruhlar ichida o'ziga klient topolmagandan keyin yon qishloqlarga, yon shaharlarga borib, u yerda xizmat ko'rsatadi. Xizmat ko'rsatib yuradigan guruhlari bo'lgan. O'sha guruhlar borib-borib shunday bir faraz bor, bu ham bir faraz. Doimiy yuradigan guruhga aylanib qolgan guruhlar bo'lib qoladi ularda, shakllanadi. Bularda biz o'sha o'zimizdagi masalan lo'lilar yoki bularda multani ham dedi. Multan hozirgi qadimgi Hindistonda, hozirgi Pokistonda eng yirik shaharlardan biri aslida. Multan degan shahar bor. O'sha yerdan ko'chishgan bular. O'sha yerdan hozirgi O'zbekiston ichida bir etnografik guruh, o'zbeklar ichida 40 mingdan ziyod ekan. Yashagan etnografik guruhda Multan deganlari bor, Lo'li deganlari bor. Ular tillari ko'pincha yo Eroniy, yo Tojik, yo shu Farsi tillari bo'ladi. Aslida kelib chiqishi Urdu yoki Hind tili ular. O'sha Hindistondan bular qishloqma qishloq yurib, ularga xizmat ko'rsatib yurgan. Hunarmandchilik xizmati, ular professionalligi yuqori darajada bo'lganligi uchun ular
kirib kelgan qishloqda talab bo'lgan, ularga ehtiyoj bo'lgan. U qishloqlarda, u shaharlarda unaqa xizmat ko'rsatadigan boshqa odamlar bo'lmagan. Unaqa ustalar bo'lmagan. Bular usta guruhlari. Tushuntira oldimmi? Usta guruhlari ko'chmanchi bo'lib, hattoki mana to Yevropani eng shimoli, eng g'arbigacha borgan. Bular borgan. Rossiyada mana slav xalqlar yoki g'arbdagi xalqlar ular tsigan deydi. Tsigan so'zi ham aslida o'sha sanskrit so'zidan tilidan olingan so'z deb talqin qilinyapti hozir. Bizda lo'li degan so'z tarqalgan. Lo'li degan so'z ularda o'zini etnik anglashi, o'zlar kimsan desa lo'liman deydi. U ham uni ham kelib chiqishi Hind subkontinentiga bog'liq, Hind sivilizatsiyasiga bog'liq deyiladi. Bizni ichimizdagi bir guruh haqida Hindistondan to'g'ridan to'g'ri ta'sir. Shu o'rinda bir qo'shimcha o'sha chig'an, sigan degan, jigan degan variantlar ishlatib, chig'ani budun deb Orxon bitiktoshlarida uchraydi. Kambag'al xalq degani. O'sha sigan degan hindcha so'z chig'an bo'lib turkiy tilga o'tdi. Hozir Turkiyada hozir chingana ham deydi bularni. Endi boshqa bir tomondan jugi ham deb nomlaymiz. Bularni yana pariya degan guruhi ham bo'lgan. Hindistonda eng keng quyi qatlamlardan bittasi, tabaqalardan bo'lgan. O'zbekiston janubiy hududlarida Surxondaryoda pariya degan qishloqlar bor. O'sha Hindiston bilan aloqali. Keyin nima dedi? Bularni hammasi ham endi hunarmandlar ham bo'lgan. Keyin ovchi, qush ovlaydigan guruhlar, sayyohlar deyishgan bularni o'sha kelib Boburnomada ham uchraydi o'sha. Hamma joyda bular ov qilib yurishadi dedi. Amdaryon ko'chib o'tib bu yoqqa kelgan bemalol ular. Tushunarli. Hurmatli ekspertlar, aziz teletomoshabinlar, afsuski vaqtimiz chegaralangan. Bugungi etno ko'rsatuvda Janubiy Osiyo va O'rta Osiyoning eng qadimgi etnomadaniy aloqalarini ko'rib chiqdik. Ma'lum bir ma'lumotlarni e'tiboringizga havola qildik. Vaqtimiz chegaralangani bois Hindistondagi turkiylar mavzuini kelgusi etno ko'rsatuvda albatta davom ettiramiz. Ekspertlarimizga bugungi qiziqarli suhbat uchun minnatdorlik bildirib, teletomoshabinlarimiz bilan vaqtincha xayrlashamiz. O'zbekiston tarixi telekanalida qoling.